Assalomu alaykum, hurmatli kanal kuzatuvchilari, sog'misizlar? Yurtimizning tinchlig'iga ko'z tegmasin, yurtdoshlarimiz sog' salomat bo'lsinlar. Qaranglar, 450 kilometrda o'zgarishlar ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Qumliqda, shu cho'llikda bog' barpo bo'layotir. Buni qarasangizlar, bor. Mana ajoyib. Qumliqda turib o'sib turibdi yana daraxtlar. Aka-ukalarimiz kelib, yana yo'lda to'xtab, suv solib turibdilar. Даже orqa tarafda turib ham to'xtatib, yana o'tib, suv solib, ibanda yana krantlar qazilib turibdi. Gap yo'q. Ajoyib. Shu proyektni boshlagan birinchi birata kattakan rahmat aytamiz. Sababi shu tufaylini shunday yerda bir bog' barpo bo'layotir. Daraxtlarni o'stirsa, tuttirsa bo'ladi ekan. Yana hammasi tutib turibdi, o'sib turibdi. Самое главное shu aka-ukalarimiz o'tib qaytgan vaqtda ozroq suv solib tursak bo'ldi. Suvni ham imini sotib olish kerak emas. Krantlarimiz bor, nelarimiz ham bor. Shulardan ham olib bemalol olib kelib qo'ysak bo'ladi yana yo'l-yo'lakay. Ibellada quyosh panellari o'rnatilgan. Orandayni namozxona ham qurilgan ekan, kichkina. Shu yo'l-yo'lakay kelgan vaqtingiz to'xtab ibodat etib o'tsangiz ham bo'ladi yana. Ko'rib turganingizdek. Ajoyib gap yo'q. 450 kilometr sekda trendda bo'ladi endi bu. Nasib etsa Xudo xolasa. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Bularni tutib turishini qarang ana. Chiroyli deb ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda yana suv nalarni ham olib kelib qo'ygan ekanlar. Bu ham tarafda gullar yana tutib turgan. Xudo xolasa значит harakat etsak barakasini ko'ramiz. Nasib inshaalloh. Yana Xudo xolasa tez-tez kelib turamiz. Shu 450 kilometrda chiroylisidan bir bog' barpo bo'lsa, nur ustuna ala nur do'stlar. Gap yo'q ana. Yurtimizning tinchlig'iga ko'z tegmasin, yurtdoshlarimiz sog' salomat bo'lsinlar. O'zlaringizni asranglar. Ikki narsani qadrini yetik, birisi tinchlik, ikkinchisi sog'lik. Tinchlik bo'lgani uchun yana shunday ishlarni qilib yuribmiz. Allohga shukr, alhamdulillah. Ajoyib yana. Gap bo'lishi mumkin emas. Shu ishni boshlagan Muratni qo'llari dard ko'rmasin. Katta rahmat shu Muratga.